Albatta biz ayollar, oilamiz, turmush o'rtog'imiz, farzandlarimiz xizmatida beminnatmiz. Alhamdulillah. Lekin aslida esa islomda biz erning xizmatida bo'lishga majbur emasmiz. Ya'ni buning uchun gunoh yozilmaydi. Ammo lekin odamiylik jihatidan, mehr muhabbat, hurmat jihatidan buni bajarishimiz lozim. Ayol o'zining xohishi va erning roziligi bilan diniga, oilasiga zarar keltirmaydigan kasbda ishlashga haqli albatta. Agar erkak ichsa, cheksa, Alloh harom qilgan gunoh va masiyat ishlarini qilsa, yolg'on gapirsa, zino qilsa, bunday erkakka ayol bo'ysunmaslikka haqli. Va yana ayolni agar erkak qattiq ranjitsa, ayol ma'nan erkakni jazolashga haqli. Ya'ni chiroyli muomala qilmaslik bilan. Islomda zino og'ir gunoh hisoblanadi va kechirilmaydi. Shuning uchun agar erkak ayolga zino bilan xiyonat qilsa, buni ayol kechirmaslikka haqqi bor. Agar biror erkak ayolini hijobini yechishga buyursa, unga itoat qilmaslikka ayolni haqqi bor. Zero Allohning amri buyuk. Rasululloh shunday deganlar: "Bas ayollar haqqida Allohdan qo'rqinglar, chunki siz ularni Allohning omonati ila olgansizlar."